Assalomu alaykum, asl bebi obunachilari. Mana, zakazlarimiz chiqib ketyapti. Birma-bir viloyatlarga chiqib ketyapti. Bularimiz Samarqand. Tovarlarimiz, zakazlarimiz chiqyapti. Малютка razmerlarimiz chiqyapti. Ha, top modelimiz. Yangi 6 yoshli modellarimiz, bular 18 ming. Bularimiz 16 minglik modellarimiz va малютка larimiz bor, 12 minglik. Yelkasi ikkita tugmalik bo'ladi albatta. Toza HB bo'ladi bularimiz. Qizlarga mana bunday chiroyli ishlarimiz chiqdi. Sakura 6 yoshga 18 ming bularimiz. Mana bu zakazlarimiz ham chiqib ketyapti, bu shortlarimiz. Mana bunday do'ndiqcha ishtonchalarimiz. Narxlari juda arzon, juda arzon. 5000 so'mdan. Juda ham chiroyli. Mana bunday ishtonchalarimiz bor. 4000 so'm bularimiz. Futbolkalarimiz juda ham arzon futbolkalarimiz. Ko'ringlar. Rasvetkalarimiz bor. Bemalol aytaverasizlar. Mana bunday chiroyli futbolka shortlarimiz bor. Mickey modelli, materiali bambuk bo'ladi. Mana rasvetkalarimiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari arzon. Mana shortlarimiz bor. 3 tadan razmer bo'ladi bular. Endi mana do'konga qarab kiramiz. Simba modellarimiz bor. Rasvetga. Mickey modellarimiz chiqdi mana sotuvga. Hamma modelimiz bor. Bularimiz bor, iloncha model. Oldi oqlisi bor, atvarkaligi bor. Chelok pauklarimiz bor. Mana bu yozuvlilarimiz bor. Sotuvda tayyor. Mana bularimiz bor, yangi chiqdi. Kema modelimiz. Ochig'ini ham ko'rsataman. Oldi yozuvli modellarimiz bor mana. Bularimizning narxi 16 000 so'mdan. Optim. Mickey modellarimiz endi chiqadi. Keyingi haftagi yangiliklarimiz bor. Boss modellarimiz sotuvga tayyor. Mana yozuv modelimizni ochig'i mana shunday bo'ladi. Juda ham chiroyli. Mana Pauk modelimiz, oldi oqligi bor, rasvetkaligi bor. Mana bunday modellarimiz bor. Mana cho'ntakli model. Ha, top modelimiz ochig'i bo'ladi bu. Bu Pauk modelimiz. Mana Pauk modelimizni ranglilari bor, oqligi bor, bemalol aytaverasizlar. Mashinachali modellarimiz bor mana. Juda ham chiroyli. Rasvetka hammasidan bor. Traktor modellarimiz bor, chiroyli. Hamma rasvetkalarimiz bor, bemalol aytaverasizlar. Yozuv modelimizni katta razmeri bu. 6 yoshga tushadi, 18 ming bularimiz. Mana bunday turk xibilarimiz ham bor. Bunlar necha pul ekan? 20 mingdan. Bularimiz 26 ming optim. Mana bular ikkita razmerli turk xibilarimiz bor. 1 sinf, 3 sinfga bemalol tushadi. 26 ming optim beryapmiz. Hamma viloyatga bor, dastavkalarimiz bor. Mushilkalarimiz 16 ming optim bular. 16 ming. Muslimdan troykalarimiz bor. Bularimizni narxini 30 ming qilib beryapmiz. Shlyapa modellarimiz ham 16 mingdan. Bularimiz. Bular troykalarimiz bor. Bularimizni narxi 30 ming. Nok modellarimiz 4 talik bo'ladi. Shapkalarigacha bor. Ichlarida futbolkalari. Bularimiz narxi 25 ming optim. Ana qizlarga chiroyli shtampil modellarimiz bor. 23 ming qilib yubordik bularni. Mana ochiqlari, ikkita razmer bo'ladi bular. Ular aka. 20 ming. Mana bunday kema modellarimiz bor. Bularimiz 16 000 dan оптом. Mana ochiqlari, Mikki modelimiz juda ham chiroyli. Bemalol aytaverasizlar, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Telegram, WhatsApp, hammasi ishlaydi. Aloqaga chiqaverasizlar.